Prezident tomonidan imzolangan qonun bilan fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonunga ayrim o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Unga ko'ra, pensionerga hisoblangan, lekin u tomonidan talab qilib olinmagan pensiya summasini to'lash muddati 12 oydan 24 oygacha uzaytirildi. Shuningdek, fuqarolarga pensiya tayinlash uchun davlat xizmatlari markazlariga murojaat qilish huquqi berildi. Bundan tashqari, qonunda pensiyaning eng kam miqdori eng kam iste'mol xarajatlari darajasidan oz bo'lmasligini belgilash, pensiyalar miqdorlarini yil davomida tovarlar va xizmatlarning iste'mol narxlari indeksi darajasining o'sish sur'atlarini inobatga olgan holda oshirib borish tartibi aniqlashtirildi. Shu bilan birga, fuqarolarning jamg'arib boriladigan pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonunga fuqaroda davlat pensiya ta'minoti huquqi yuzaga kelganligi to'g'risida Xalq bankiga elektron shaklda yuboriladigan ma'lumotlar fuqaroning pensiya to'lovlarini olish uchun asos bo'lishini nazarda tutuvchi o'zgartirishlar kiritildi. Ma'lumot uchun, O'zbekistondagi minimal iste'mol xarajatlari miqdori 2021 yilda 440 000 so'mni tashkil etgan. 2022 yil yanvardan boshlab 498 000 so'mga, 2023 yil iyul oyidan 568 000 so'mga oshirilgan. Joriy yil uchun minimal iste'mol xarajatlari miqdori kishi boshiga 1 oyga 621 000 so'm deb belgilangan.